Tez tez yuling, hali kasha qilib berishingiz kerak menga. Yashash yaxshi. O'rningga kimdir ish qilsa, undan ham yaxshi. Есть кто-нибудь? Yi, onasi? I, ayammi? Yo, bu Muhriddin ayas, sanaying boshqa. Yo, onasi, yaxshi keldim, yaxshi yetib oldim. Yaxshi. Onajon, keldingizmi? Muhriddinjonga ish qilib deyapsizmi? Yo'q, man Muhriddinjon bolam qilma desam ham kirib olgan, qarang. Chiq bu yoqqa, chiq bolam. Bolam bechora. Kaptar boqyapsizmi? Ha, esingdami, yoshligimda xat boylab uchrardim kaptan. Dada, man mardikor bozorga ketdim. Mardikor bozorda nima qiladi mana o'g'lim? Ya, hazillashyapti. Muhriddinjon xonasiga kirib dam oling o'g'lim, siz bemalol. Man xonam bormi? Xonang. Ya, rosa hazilkashdi. Yuring, ko'rsataman o'g'lim xonangizni. Keling, Muhriddinjon. Tur o'rningdan, yotishingni qara. Nima bo'lyapti, dada? Bu xonani bo'shat. Bugundan boshlab bu Muhriddinjonni xonasi. Chaq bu yerdan. Agar beruxsat xonaga kirsak, bo'yningni uzaman bola. Yot, yoting. Tur, uka. Qoch. Telefonni ber, bor ishlarni qil. Bering telefonimni. Bor ishlarni qil. Ye, meni uryapsizmi? Dada? Uratdi. Voy.